Sportni sev, sport bilan yasha shiori ostidagi festivallar davom etadi. Xususan Uchtepa tumanidagi 14-maktabda shaxmat bo'yicha tuman final musobaqasi tashkil etildi. Unda 31 ta maktabdan kelgan o'quvchilar o'zaro kuch sinashishdi. Eslatib o'tamiz, ushbu turnirlar Milliy Olimpiya Qo'mitasi hamda Jismoniy tarbiya va sport vazirligi hamkorligida o'tkazilmoqda. 6 nafar malakali mutaxassis tomonidan nazorat qilib borilgan musobaqa xalqaro olimpiya tizimida tashkil qilindi. Bunda o'quvchilarga jami 15-20 daqiqa vaqt berildi. Qizg'in o'tgan bahslarda birinchi turdan muvaffaqiyatli o'tganlar anchagina bo'ldi, ammo ikkinchi turga kelib yutqizganlar ham yo'q emas. Men Uchtepa tumani 297-chi maktabdan keldim bu yoqqa. Turnirda qatnashib, shaxmat bo'yicha turnirga keldim. Men bu shaxmat turi bilan 3-4 yildan beri shug'ullanaman. Mana hozir ham qatnashdim, faqat nima desamki, yutqizib qo'ydim. Raqib kuchliroq ekan. Fil, farzi, ot, ruh hammasidan foydalandim. Piyodadan ham, bu ham hamma piyoda, hammasidan foydalandi. Lekin omadim kelmadi bu safar. Omadim kelmagandan xafa emasman. Baribir eng muhimi ishtirok etdim. Ma'lumotlarga ko'ra, bu kabi turnirlar nafaqat shaxmat shashkaga qiziquvchi bolalarni bir yerga jamlash, balki uyushmagan yoshlarning sport bilan shug'ullanishlari uchun ham o'tkazib kelinmoqda. Yanvar oyida Uchtepa tumanida, nafaqat Uchtepa tumanida, balki Toshkent shahrida shaxmat shashka oyligi ketyapti. Ya'ni O'zbekiston Respublika Jismoniy tarbiya vazirligi hamda Milliy Olimpiya Qo'mitasi tomonidan tashabbusi bilan yoshlarni sportga keng qamrab olish, ular o'rtasida bir iqtidorli sportchilarni saralab olish, eng asosiysi mana shu 2021 yilda davlatimiz rahbari tomonidan bir oldiga vazifa qilib qo'yildi. Aholini barcha qatlamlarini, ya'ni shug'ullanuvchilar sonini 30%ga yetkazish eng asosiy maqsadimizdan bittasi shu bo'ladi. Eslatib o'tamiz, mazkur festivalga 9 yanvar kuni start berilgan bo'lib, 3 bosqichda, ya'ni mahalla, tuman, hudud miqyosida tashkil etiladi. Yil yakunida esa respublika bo'yicha grand final musobaqalari poytaxtdagi yirik sport arenalarida o'tkazilishi rejalashtirilgan.